2025-yilda BNB Holding mamlakatimizda futbol, shaxmat, avtomotosport va boshqa turdagi sportni rivojlantirish yo'lida faollik bilan qatnashdi. BNB Professional Futzal klubi 2025-yilda O'zbekiston kubogini 3-bor qo'lga kiritib, o'zining mamlakatdagi yetakchi klublardan biri ekanini yana bir bor isbotladi. Shuningdek, O'zbekiston Superkubogi g'olibi ham bo'ldi. Bu natijalar holdingning sportga tizimli va uzoq muddatli yondashuv samarasini yaqqol ko'rsatdi. Yil davomida sport hayotida tarixiy ahamiyatga ega tadbirlar amalga oshirildi. BNB Holding O'zbekiston Futzal Federatsiyasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan O'zbekiston Superkubogi va Futzal festivali doirasida Roberto Carlos, Frank Ribery, Dida, Fabio Cannavaro kabi jahon futboli afsonalarining mamlakatimizga tashrifini tashkil etdi. Humo Arena va Bunyodkor majmualarida bo'lib o'tgan ushbu tadbirlar minglab muxlislarni birlashtirdi. BNB Holding ta'sischilar kengashi raisi va bir vaqtning o'zida O'zbekiston Futzal Federatsiyasi prezidenti Bekzod Mamatqulov boshchiligida tashkil qilingan ushbu tadbir doirasida O'zbekistonda sport muhiti yangi bosqichga olib chiqildi hamda sport turizmini rivojlantirishda muhim voqeaga aylandi. Shu bilan birga yosh iqtidorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirilgan tashabbuslar o'z samarasini berdi. BNB Holding yordamida yosh shaxmatchilarning xalqaro yutuqlari kompaniyaning sport va ta'lim sohalaridagi ijtimoiy mas'uliyatini namoyon etdi.